Barchaga salom, sizlar bilan Agar uzbekcodersdagi saytida sertifikat olish joyida ko'pchilikda xatolik yuz beryapti. Ya'ni o'sha sertifikatni olish paytida 3-chisiga, ya'ni o'sha shartlarning 3-chisiga mana shunday holatda, ya'ni kres x tashlayapti. Ya'ni mana shunday holatda x tashyapti. Bu qanday xatolik ekanligini aniq bilmayman, lekin bu xatolikni qanday qilib tuzatishni bilaman. Demak, bu xatolik, ya'ni siz laboratoriyani aniq bajarmadingiz deyapti. Lekin biz o'sha bosh sahifaga qaytsak, ya'ni o'sha laboratoriya tashiydigan joyga qaytsak, demak mana bosh sahifa. Demak mana laboratoriya birinchini aniq bajarganmiz va mana ikkinchi laboratoriyaga o'tishni so'rayapti. Demak, biz laboratoriyani aniq bajarganmiz, lekin bizga sertifikatni bermayapti. Ko'pchilikda mana shunday holat yuz beryapti. Shuning uchun ham bitta videoda tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Demak, endi bu xatoni qanday qilib to'g'rilashimiz mumkin? Xatoni shunday xatoki, biz o'sha akkauntimizning tilini o'zgartirishimiz kerak. Ya'ni siz qanday tilda ishlayotgan bo'lsangiz, boshqa tilga o'zgartirishingiz kerak. Men ishlayotgan akkauntimiz ko'rib turganingizdek o'zbek tilida, men esa buni ingliz tili yoki nemis tiliga o'zgartiraman. Buning uchun o'sha nastroykaga o'taman, ya'ni sozlamalarga va bu yerdan tilni o'zgartirish bor. Ya'ni bunga bossam, mana o'sha tilni so'rayapti. Bu yerda mana ingliz tili va nemis tili bor. Ingliz tiliga qo'ysam, ba'zi paytlarda ham x tashlayapti. Ya'ni o'sha 3-chisida kres tashlayapti. Nemis tiliga qo'ysam esa shu paytgacha umuman x tashlamaydi. Shuning uchun ham siz nemis tilida qo'ying va saqlash tugmasini bosamiz. Va bizning akkauntimiz o'sha nemis tiliga o'tadi va orqaga qaytamiz. Demak, mana nemis tiliga o'tdi va birinchi laboratoriyani ko'rsak, biz bajarmadik deyapti. Ya'ni o'sha birinchi laboratoriyani siz aniq bajarmadingiz deyapti. Lekin biz yana o'sha qayta bunga laboratoriya javoblarini tashlab yana qayta laboratoriyani ishga tushirsak ham bizga o'sha 5-bo'limda, ya'ni mana shu bo'limda bizga sertifikatni taqdim qilmaydi. Ya'ni o'sha bu akkaunt o'zi nima deydi? Bu akkaunt buzilib ketdi. Ya'ni o'sha akkaunt xatolik bo'lib qoldi. Umuman bu akkauntni endi siz tuzata olmaysiz. Eng ma'qul yo'li siz boshqatdan, ya'ni o'sha yangi uzbekcodersda yangi ro'yxatdan o'tib, udacitidan ham ro'yxatdan o'tib, qayta akkaunt ochishingiz kerak. Demak, bundan chiqib ketamiz. Demak, ya'ni bu akkauntimiz o'zi nima deydi? Zoya bo'lib ketdi. Uzbekcodersga o'tamiz va bu yerdan ham chiqib ketamiz. Va o'sha ro'yxatdan o'tish, ya'ni o'sha qayta ro'yxatdan o'tasiz. Ro'yxatdan o'tib bo'lganingizdan keyin o'sha kirishga o'tib, o'sha ro'yxatdan o'tgan akkauntingizni bu yerga yozamiz. Parolni yozasiz. Demak, tekshirishmadan ham o'tasiz va akkauntga kiramiz. Demak, bu akkauntga ham kirdik. Endi bitta yo'nalishni tanlaymiz, xohlagan bittasini. Demak, udacitidan ham o'sha ro'yxatdan o'tasiz va bu yerga o'sha ro'yxatdan o'tgan elektron pochtangizni kiritasiz va parolingizni ham yozasiz. Yozib bo'lganingizdek o'sha udacitiga mana shu joyga olib o'tadi. Ya'ni o'sha bosh sahifa, ya'ni o'sha kirgan paytingizda mana shu ikkita bo'limni chiqarib beradi. O'sha mana shu bo'limga kirmasdanoq siz tilini o'zgartirishingiz kerak. Agar kirib yuborsangiz, o'sha bu akkaunt ham yana zoya ketadi. Siz qilgan ishingiz barchasi zoya bo'lib ketishi mumkin. Mana shuning uchun ham boshqa settingga kiramiz, ya'ni o'sha nastroykaga, demak tiliga va bu yerdan o'sha nemis tiliga qo'yamiz. Ingliz tilida qo'ysangiz ba'zi paytlarda bunda ham xatolik keltirib chiqaryapti. Shuning uchun nemis tilida qo'ygan ma'qul. Saqlaymiz. Saqlab ham oldik. Endi orqaga qaytamiz. Demak, ana endi davom ettiramiz. Endi bu yerdan o'sha program from, mana shu birinchi laboratoriyani so'rayapti. Demak, birinchi laboratoriya javoblarini tashlaymiz. Ya'ni mana shu birinchi laboratoriya javoblarini. Demak, birinchi laboratoriya javoblarini tashlagan holatda kodimizni test qilamiz. Ozgina kutamiz. Demak, orqaga qaytamiz. Ana endi 5-bo'limga o'tamiz.
Bu yerda mana o'sha oldingi akkauntimizdagiday galochka chiqib qoldi. Ya'ni o'sha laboratoriyani aniq bajarganimizni ko'rib oldik. Bu yerdan endi 5-bo'limga o'tamiz. Demak, sertifikatimizni olamiz. Bu yerda mana get sertifikatni bir marta bosib yuborsak, ana endi 3tasida ham galochka chiqdi. Ya'ni hech qanday xatolik bo'lmadi va downloadni bir marta bosib yuborsak, bizga sertifikatni taqdim qiladi. Mana shunday tartibda siz o'sha qilayotgan xatolikni to'g'rilab olishingiz mumkin. Barchaga rahmat. Video yoqqan bo'lsa like tugmasini bosing, kanalimga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz a'zo bo'lishni unutmang.